2 xona 36 ming dollar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Uychi bolalar. Manzil keladigan bo'lsa, Yuqori Chirchiqda joylashgan политотдел, ориентир 8-bog'cha bor. Shundoq yonida mana sport zal va кольцевой. Xullas, mana shu 4 qavatli binoimizning 2-qavati, 2 xona 42 kvadrat metr, ipotekaga ham to'g'ri keladi, kirib yashashga tayyor. Uyimizni narxi 36 ming dollar. Uy ichini ko'ramiz. Xo'p, kirib olgan bo'lsa, bu koridorimizni kiraverishda o'ng qo'lda кухня bo'lyapti. Кухня mebel o'zini joyida qoladi va mehmonxonaga kiramiz. Kattalar yotoqxonasi. Bu yerda ham mebellari o'zini joyida qoladi. Так, sanuzel ko'rishimiz mumkin. Xo'p, akalar, uyimiz narxiga juda ham zo'r. Haqiqatda uyimiz narxiga juda ham zo'r. Uyda barcha jihozlari qoladi, самое главное ipotekaga ham to'g'ri keladi. Narxini qaytarib o'tamiz, 36 ming dollar. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan Uychi bolalar, hammaga rahmat.